Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla Shovingo'da sotiladigan 3ta shvetimiz bor, uchalasi ham bir-biridan zo'r, shularning narx-navosini aytib o'tiladi. Videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar, video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlash so'raymiz. Bugun hafta kuniga dushanba sanamiz 27 fevral 2023-yil, manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani. O'zi yaqinda telefonlashib kelaverasizlar, ko'rib turgan nomini oxirida o'zi aytib o'tiladi. Ustuboradan deganlar bitta ustubor shvetimiz bor. Ko'chat deganlar bitta ko'chat shvetimiz bor, ko'rib turibsizlar. Ma'lumotlarni aniq qilib o'zim aytib o'taman. So'rab o'tilmaydi, hamma yo'g'ini o'zim aytib o'taman. So'rab olganman, bu ko'chat xunaji hali kuragan yo'q, bu mo'g'ozim. Mo'g'oz variantlardan qarasam boshladik. Shundan boshladik. To'qol variantdagi shvet endi germanskiy bo'lishi ham mumkin, mesniy bo'lishi ham mumkin, unisiga endi javob emas. Biz qonun tekshirmaganmiz, lekin pechatlarni ko'rib turibsizlar, us ekan. Us BN 1 B 1 ekan. Pechati uz bir bir xo'sh, kurak 6 kurak 92 sin tug'adi, oz suti yo'q, lekin bo'yi baland, bo'yi taxminan shu 1.45 chiqib qoladi, xolasi ozmoz yog' yog' bo'lishi mumkin. To'la tutagi tekshirilgan, sut chiqadi, naqa nuqsoni yo'q, lekin oz sut bermaydi. To'ra o'yin o'tgan bo'g'oz, bo'g'ozligi uzyapratda tekshirilgan, xolasi aniq bo'g'oz. Yeb ichishi sonomligi joyida, kasalmasligi ham joyida, hozirgi kunda bozorda o'ylanayotganlarga uyda olyapsizlar, xudo xolasi u tomonlarni o'ylamaysizlar, uylaringizga mana shu 5 shikast yetib boradi. Bo'yi balandidan deganlarga, chiroqligidan, shvetni zo'ridan deganlarga, shvetni zo'ridan 92 sin tug'adi, 6 kurak, yuragi 6 kurak endi bo'layapti. Yurishtirishida, yebichida, salomligida umuman nuqsoni yo'q. To'rada o'tgan bo'g'oz, toza shvet deganlarga, toza shvet, janavar karokalari ham joyida, yuvoshligi ham o'ta yuvosh. O'zimcha beraman janavarni mana. Yelinlari ham anaqa katta katta, tutaylari ham katta katta. To'llasdan ham sut chiqadi. Xolasi nuqsoni yo'q moldi. Ayoq qo'li ko'rib turibsizlar, stakan ayoq. Pulini puliga kelsak, puli 15.5 million so'm kam bor. To'rt oydan o'tgan aniq bo'g'oz. Xolasi kelishiladi, telefon qilaverasizlar. Dastavkasi hammasida vodiy bo'ylab, donaga vodiy bo'ylab aytilgan natijada dastavkasi bor. Uchalasini bitta olaman desanglar, O'zbekiston bo'ylab, via Qirg'izistonga, xudo xolasi chegaraga olib berish iloji bor. Telefon qilaverasizlar, 15.5 million so'm bu shvetimizga so'ralyapti. Dollarga endi 1 million 130 ming so'mda tushib olaverasizlar. Jannavar lekin chiroqli, tiniq mol. Katta mol lekin bo'ydor. To'g'risi buni sigirni bozorda 25 tepasi sotilyapti. Xohlasa bu ham sigir bo'lib qolsa, kamida shunaqa 25 million mol bo'ladi. Osorodan o'tgan 5 oy sabr qilsalarni, yaxshi variantdagi, yaxshi pul tashlaydigan variantdagi mol. 15.5 yaxshi aytildi lekin pul. Endi mana ko'chatimizga. Ko'chatimiz bo'zak hali. Taxminan shu 1-1.5 yosh atrofidagi qo'yilmagan ham, lekin u katta mollar bilan bo'yi deyarli bir xil, toza shved bu ham. O'zim sigir qilib olaman degan, ko'rib turibsizlar, u moldan ozgina farq qilyapti xolos, lekin hali u bo'zak, kuragi aniq yo'q. Bu ham endi tutaylari katta-katta, yelinlari u ko'rib turibsizlar, choti kattasidan bu ham. Bu ham katta molni bolasi. Enasi meni bilishimcha buni ham kamida shu 15 litr, bu ham birinchi bolasida kamida shu 10 tadan oshib beradi xolasa bu. Sigir qilsalar katta mo'llardan ham o'tib ketadigan sigir bo'ladi, to'g'risi. Hozir shu bo'zak bo'lib turib, 1.5 yoshlar bo'lmasdan turib, bo'yi shunchalik. Ozmoz farq qiladi xolos, shu 1.35 dan oshib o'xshayapti bo'yi. Kallalarini ko'rib turibsizlar, yoshini o'zim ko'chatidan sigir qilib olaman deganlarga yaxshi variantdagi molimiz. Buni ham yurishtirishida, yebichida, salomligida nuqsoni yo'q. Bozor mozoriga umuman chiqmagan, xudo xohlasa bu tomonlama ayb yo'q. Uydan kelgan mol. Janavar katta, karokalarni ko'rib turibsizlar, e'tiborchi ham zo'r, bo'yi ham baland. Xo'sh, puli buni 11.5 million so'm kam bor, 11 million 500 ming so'm kam bor. Dollarga endi shu 1000 dollar atrofida bo'ladi, 1000 dollar atrofida bo'ladi. Endi ozmoz yab-yab bo'lishi mumkin. Telefon qilaverasizlar, buni ham dastavkasi vodiy bo'ylab, 11.5 million so'm kam bor. Janavar turishini ko'rib turibsizlar, o'zi ham rasa o'sadigan payti kelibdi, 1 yoshdan o'tgandan keyin ular zo'r o'sadi. Ana ulardan meni bilishimcha anchala katta ko'tadi bu. Endi o'zim sigir qilib olaman, shunaqa katta sigir olmayapman, ololmayapman, o'zim tarbiya qilib olaman deganlarga yaxshi variantdagi ko'chatimiz. Hali to'g'risi kuragi aniq yo'q, 15 oylik yoki shu 16 oylik bo'zak bu janavar. Tiniq yeb ichishi salomligida bunga nuqsoni yo'q. Telefon qilaverasizlar. Endi navbat uchinchi shvetimizga, ko'rib turibsizlar, kavsh qaytarib bemalol turibdi. Sog'lomligida, yebishda buniki ham ayb yo'q. Bu suti bor shvetlardan, endi o'zini o'zi baqadigan, sol uchun tashlab qo'ysalaring nima desa bo'ladi, o'zini o'zi baqib
kun o'tgan sari foydaga kiraveradi demakdi. Etib oshi bunikining eng kuchliligi to'g'risi. Sifati ham zo'r. Hozirgi kunda 13 litr sut beryapti. 13 litr atrofida to'llasidan ham sut chiqadi. Tutalari ham yumshoqligi ham, sog'lishlari ham yuvosh, molda nuqsoni yo'q, ayb yo'q. Hech qanaqa endi eng kattasi shu. Bo'yi 1.45 dan oshsa kerak endi taxminan shu 1.45 atrofida mo. Endi metrlaganmiz yo'q, taxmin qilyapmiz. Ozmos ayada na qilinsa kelaman javob deganlarga metrlab berishimiz mumkin. Aslında ana bir olur asla. Uzunluğu uzun. 13 litre süt. Bu bitti tıkkan o az bolası yok. Doğru aydan ötken bu az. Ana uzay aparatı teşirilgen. Hoş. Uzay aparatı teşirilgenliği cevap. Teşirilgen. Teşirilgen. Malda bu da olasa. Yebeç salamlı gide, yuvaşlı gide, yaşırmasılı gide cevap. Utamalına moylanmesle. Üllerine mal, misal için kasıdır mallarında. Malda asılarından, üyge basılarının. Utamalına keserli. Mallarında yok muydu? Bu malda yok muydu? Bu malımız yem, hami yok joyda. Pulu 20 milyon som kam bor. Bu shvetga katta shvet endi bu. Kuragi 3 kurak endi 4 kurak chiqarish boshlayapti. 3 kurak chiqdi. 2 kurakdan o'tgan. 13 litr sutga birinchisini tuqqan, 99 holatda ikkinchisini tuqadi. Aniq 4 oydan o'tgan bo'g'ozligi, yeb ichisi salomligi yashirmasligiga javob. Telefon qilasizlar. 20 milyon som. Ko'chatimiz 11,5 million so'm, o'rtada shvet, shvetni ko'rsatsizlar, bu ham boshqacha to'g'risiz janoblar. Mana uni oz-moz farq bo'lishi mumkin, xolos ko'p emas. Endi kaltalik kaltiroq. Bu molimiz ham to'qol variantdagi shvetga qiziqqanlarga shu germanskiy bo'lishi ham mumkin. Bu ham xolos sutni zo'r beradi. 15,5 million so'm kam bor. Agar uchalasini juplab olaman desalar, kelishlar, arzonroq qilib beriladi yana ham. Ey O'zbekiston bo'ylab xudo xolosa kelishib olsalar, sarkan qilib beriladi. Hozirgi kunda o'zgaz bemalol bo'ldi. Gazlar xudo xolosa yo'lkalarni arzonroq qilib olib 5 gazetsiz beriladi. Shu kartnomaga pul tashlasalar ham bo'ldi. Shunga o'xshagan shvet olaman deganlarga, shu uyda olaman deganlarga videoni patrisa qo'ysalar, xil uchalasidan, uch xildan bor to'g'risi. Suti boridan ham bor, suti yo'g'idan, bo'g'ozidan ham bor, ko'chatidan ham bor. Menimcha ma'qul keladi deb o'ylayman hammaga. Pullari ham yomon aytilmadi, to'g'risi bozorda hisoblab turib, bozorga qarab aytilyapti, bozordan bozorga ham chiqilsa bundan kam aytilmaydi, kamida bundan yoki oshiroq aytilishi mumkin, to'g'risi. Bo'ladigan qilib aytilyapti. Qiziqqanlarga telefon nomer. Birinchi nomerimiz 94lik 955 83 52. Telegram, WhatsApplar bor, yozsalaringiz javob beriladi. Ikkinchi nomerimiz 94lik 381 1049. Ikkala nomerlarda ham telegramlar bor, yozsalaringiz ham javob beriladi, telefon qilsalaringiz ham javob beriladi. Uni birinchisi ishlamasa ikkinchisiga, ikkinchisi ishlamasa birinchisiga telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa javob beriladi. Menimcha ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Kamkorsan telefon qilib so'rayverasizlar, qiziqqanlarga kelamiz desalar, lakasa tashlab beriladi. Osonroq topib kelaverasizlar. Endi uchalasi ham to'g'risi bir-biridan chiroyliq, xillari yig'ilib qolgan variantdagi mollar. Shvet so'raganlarga haqiqatdan chiroylilari zo'rlar. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. U kuragi uni kim ko'rinyapti. U to'rinchisi chiqishni boshlabdi. Sog' bo'linglar. Yoshlardan deganlarga haqiqatda yoshlardan. Tanaqlardan degan. Mana vallar turishini ko'rdingizlar. Bir-biridan zo'r.